Mana bir yangilik kiritamiz. Biz ham mana reklama xizmatiga o'tdik. Pastki больница, Tamok zavod to'g'risida kirish stanka, aptekalar qatori. Bu yoqqa Sattor Medik qaroyini. Bu taraf poliklinika, yangi роддом, Urmedical. Mana bu yerda endi nasib bo'lsa mana shu to'rtta do'kon sotilyapti. To'rtta, xohlasangiz beshinchisi ham qo'shilib beradi. Mana shu do'konlar sotilar ekan. Kimga kerak bo'lsa, xohlasa, mana arendachilari bor, tayyor, ishchilari bor, apteka ishlayotibdi, savdolar bo'layotibdi. Pullik daromad bor, arenda olayotibdilar. Rosa pul kerak, sotaman deyaptilar. Endi do'kon har bitta mana bu eshigi bittadan hisoblanadi. To'rtta do'kon. Arenda shu больница, mana poliklinika to'rttasi hisob. Yangi роддом Urmedical oldi. Nasib bo'lsa telefon nomerlarini, egasini nomerini qo'yib qo'yamiz. Xohlasangiz kelib mana shu do'konni yonidan kirsalar, egasini uyi ham shu yerga nomerlarini qo'yamiz. Договор qilib gaplashib olaverasiz narxini.